İyi. Ha. Nimalar bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti? İyi, sekin. Ey, shima shima. Nima bu ahvol? Ey, bunaqa maktab formasini. Jallar yig'ilgan sanlar. Eng katta ashadiysi mana bu bo'ladi, mana u. Ustozim mana bu. Jallar kattalarmi deymi? Nima bunga anaqa qildi? Mana ha, bo'shab qolibdi nima? Bormi? Ikkita paplok olib kelsin. Hali yo'q. Bor, balo bor, ko'ring. Qo'y. Yo'q, ancha bor. U oyoq ketib qolibdi. O'lkami? Ha, ustidan kelyapti. Mana bu sen ketib qolgan. Keyin eshitib qoldim. Yurg'izib yuborgan yak. Ana ochiq bo'lmaganda topib. Ko'rdi ustida aylanib. Belidan ilingan. Ha? Belidan ilingan. Belidan? Qulog'idan ushlab. Dumidan ekan. Ha? Dumidan ha? Aha, dumidan. Turingmi, dumidan bo'lsa. Ha, unga tegma, unga. O'zi keladi. To'xtatma. O'zlari. Dumidan ilingan. Hop, sekin sher. Ha, davay. Olib ko'ring. Yerga atıyor, yerga. Allohning rozi. Yerga chiqmoqligi nasib. Nasib qilgani shu bo'ladi deydi. Ha, ha, kichkina dumchi tegilmay qoldi. Endi nima qilasan endi? Nima qilamiz? Yo'q, chiqmaydi, yuborgan. E, zimebashka-ku. Zimebashka u. To'xta, to'xta, to'xta. Voy, bilan. Mana chuvalchingi. Voy, pasaytirayman, ko'tarib turibman.